Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Tildosha. Bugungi videomiz sotiladigan ikkita galishteyn paroda sigir, sigirlarimiz bor, ularning ahvolini aytib o'tiladi. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 24 aprel 2023-yil. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani, Kannaychi mahallasi. O'zi yaqinda telefonlashinglar orasida ko'rib turgan nomlaringni oxirida ozakatib o'tinglar, qiziqqanlarga ma'lumotlarni qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa zo'ridan kuchligidan deganlarga kuchligidan o'zi ham ikkalasi ham ranglari tiniqidan. Endi biz anaqalar ko'rib turasizlar, pechatlari nalla turibdi. Pechatlarini ana o'zim boshladik. Ikkalasi ham bittasini bolasi bor, bittasini bolasi yo'q-a? Bolasi yo'q. Bunisini bolasi bordan boshlaymiz, ha, o'zi. Bolasi qunajan ekan-a? Bolasi qunajan, ikkinchi bolasi. Yonida bolasi ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Yonida bolasi ikkinchi bolasi qunajan. Bolasi necha kunlik bo'ldi, aka? Bir haftadan o'tdi. Bir haftadan o'tgan. O'g'iz ajragan ekan-a? O'g'iz ajragan. Yuvosh o'ta. Yuvoshligi yuvosh, ha? Yuvosh. Keyin olon. Apparatda ham qo'lda ham sog'ilaveradi. Sog'ilaveradi. Unaqa bo'lmasa kerak. To'rlasdan chiqadimi? To'rlasdan ham yo'q. Bir xilda chiqadi. Bir xilda chiqadi. To'rlasdan ham chiqishlari bir xilda. Nechtasi beryapti aka bu? Bu 30 ta beradi, 25 taga olsin. 25 ta berilaveradi. Berilaveradi, 25 ta beradi. Ikkinchi bolasi bu. Ikkinchi bolasi. Yuragichi. Yuragi 6 kun. 6 kun. Ko'rsatib ham ko'ramizmi? Qiziqishgani bo'lsa. Yuragini aniq qilib ko'rsatib qo'ysak. Ko'rasizmi? Oğlasa ot kira ya. Görünüş şekli. Yebiç salam ligi dayı yok. Hami yok cevap verin. Hami yok cevap verin. Kona geçe cevap verin. Kona geçe teşhir edin. 25 litre süt yandı bolası bana hınacan. Bu yandı bunun ki tahminen bir 52 bar pası geri. Nerede genek bir 50 danış kok şey yaptı. Tartıma bir sürüşün görüp payamız mı? Hayalani. Oğlasa nuksan yok ha? Nuksan yok. Yok bir Yalanı mana ko'r. Yetar birinchi palon. Mana shu bola to'g'risi shu bola chiqqaning hayron qoldim. Shu bola eplab chiqdi lekin shu oldi. Yuz turishini yaxshilab yurib olsalar. Yebit sonomligida joy ayib yo'q, hamma yo'g'i joyida deydi. Qaytara oling palon. Palon qaytara oling. Pulni respub pulini yaqin qilib ayting, mo'jalga yaqinroq qilib. 28 yaptiz. Kam bor. Kelishlar ekanmi? Kelish. 28 million so'm kam bor. Dastakollarda iloji bormi? Dastakollarni O'zbekiston bo'ylab qilib beraveramiz. Shunaqa dedi. Qabellaram shunaqa ichida. Kelishilgan oldi. Shunaqa ichida kelishib olinadi, xudo xolasa. Qabellaradi. Xo'sh, Qirg'izistondan so'raganlarga cheriga o'tib berish iloji bormi? Bor. Tanishmish bor. Bor. Qirg'izistondan ham kelishdan so'raganlar, Olaparoda ishqozlari ko'p, xudo xolasa. Qirg'izistonga ham iloji bor, 28 million so'm kam bor. Dollarda endi 1 million 140 ming so'mda hisoblasanglar, 1 million 1 shu 100 dollarmi shunga to'g'ri kelyapti. Hozir mana hech qancha vaqtingiz birinchi mana hali kimlari boshqa qilingan. Bir mahalga ustida. Bir mahal. Bir mahalga ustida. Xudo xolasa. To'r oldimi? Shunaqa. To'r. To'rdan o'tibdi. To'rdan o'tdi mana. Hali berib sog'adi ham paytga yetib kelgan yo'q. Yetib kelgan yo'q, lekin bir mahal shu ustida. Mana kech paytga yaqin olinyapti, shu asl paytga o'tib qolishi kerak mana. Xo'sh, 28 million so'm kam bor. Bolasi ham, enasi ham chiroqroq odam deganlarga shaqa yo'q, endi ularga zavodsiz ko'r, buniki yo'q ekan, narginiga kuydirilgan ekan. Endi bu bo'g'ozmi ekan? U gumo. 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 Usti bor. Yaxshi buni ham o'tdi, 25 taga olaverdi. Berilaveradi. 25 ta sutga buni ham. To'r o'yildi ham sog' mana. To'rlasdan chiqishi bir xilda. Bir xilda mana. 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 To'g'ri yaxshi chiqadi. Bular endi apparatda sog'iladi asosan. Qo'lda ham dedi. Qo'lda ham sog'ilaveradi. Apparat qo'l tanlamas ekanda. Bu umuman tanlamaydi. Tellarni yaqin ko'rsatish. 25 to'g'ri. To'r o'yildan bir xilda chiqadi, yaxshi chiqadi. Xo'sh. Bu nechasidan tug'adi? Bu ham bir xil yosh-a? Nega o'zi katta mol ekan? Yuzishini yana yaxshilab ko'rib olsalar. Yebich salomligi buniki ham ayb yo'q-a? Garantiya. Hamma yo'q joyda. Joyda. Kelib misol uchun mana qiziqqanlarga telefon qilsalar, lakasini tashlab beraveradi. Tashlab beraverasiz. Misol uchun uzoqdan bo'lsalar, endi telefonda aniqroq qilib gaplashasizlar, yaqinda bo'lsangiz kelib ko'rsatsalar ham bo'laveradi. Qaytar. Yebich salomligi joyida shu bola ko'ryapsizlar, malades lekin. Bola uni ham yopchirib olay ekan, malades. Katta mol to'g'risi bu molda ancha muncha odam to'g'risi ushlagani huquqadi nimaga kattaligini hisobiga. Bu polvonni ham. Mana des. Pulni nechta bor buni? Osonroq qilib ayting buni ham. Yaqinroq qilib. Bunda katta mol o'zi asli bularni nechta? Ashu 28 beraversin. Bunga ham 28 kam bor. 28 beraversin. Kam bor? Ha, agar bu bolasi yonida bo'lsa o'zi 40 million so'm tashlasa. Bo'lib ketadi. 28 million so'm kam bor. Puli bir xil ikkalasini ham, yoshlari ham bir xil, suti ham bir xil ekanda. Endi bu kattaligini evaziga, chichlari ham unikami shunaqa? Ozgina ko'rsatib beraylik. Ko'rish bo'lsin, xudo xolasa. Ana qilib tushunganlar ko'rib olaverasizlar.
8-inçlər çıxıbdı. Hə. 8-inçlər çıxıbdı ki. Görən şəkildə. Mana telefon qılırsınızlar, mənimcə məlumatlar yetərli oldu. Sağolışlarını ozgin-ozgin qılıb sağ verdik. Hələ bir məhəllə sütü yəmə. Qanışa birinci palmanlar. Sağolışlarını görüb verdi sizə hem. Deyə duram ki. Bolar, köp çağmayın. Bolar, zor. Yuvaş. To'xlasa yuvosh odam tanlamasa ekan, ayol kishi erkak tanlamaydi. Qo'lda sog'aman, qo'lda sog'aman desa ham tanlamaydi. Apparatda sog'salar ham to'xlasa sog'alaveradi. Fermaga, endi asosan fermaga ham, ay ro'zorga sutga zo'ridan deganlarga haqiqatda endi misol uchun bu dunyo bo'yicha galishtenlar birinchi o'rinda turadi. Sut berish bo'yicha to'xlasa bu o'rtacha baqilishda beradigan bo'lsa ham mumkin, to'g'rimi? Ko'payishi mumkinmi sutlar? Bu yemish bog'liq, u yana ham ko'proq bo'lib ketadi. To'g'risi ulardagi rekord 72 litr hisoblanadi. To'g'risi eng kuchli. Men fermadan o'zim olib chiqqanimda o'zi asli buniki 48 ta bergan. Undan olingsami bu mashinadanmi? Mashinadan. Shunda 48 ta. 48 ta bergan. Endi bizga kelib turib hozir shu charchag'i bor. Ha. Lekin o'zi kelib yaxshi odam qo'lish bo'lsa, ash berar ekan, ash sutni berar ekan. Agar sutga ishlayman degan odamga 48 ta sutga. Buniki masalan, buniki masalan 38 ta 40 ta bergan. Bergan. Bu ham bergan to'g'risi. Bular bergan, kamroq aytsak o'ziga yaxshi odamlar. Hozir beradigan aytilyapti. Hozirgi. Lekin misol uchun to'g'risi olib turib, haqiqatda misol uchun 15 ta suti borga olgan, kimdir molni olgan olib turib, 25 ta 30 taga chiqdi deganlar ham bo'lyapti. To'g'risi, sizlar ham shunday xursand bo'lsangiz, biz ham xursand, shu shakllardan xursand bo'lsangiz, biz ham xursand bo'lamiz, to'g'risi. Mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi, aniq qilibini aytilyapti. Kam ko'rsin telefon so'rasizlar. Qiziqqanlarga galishdan parada olaman deganlarga, sut ko'pidan olaman deganlarga videoni podrelsa qilib olsalar yoki nomlarda aytib olsalar. Sizda ham doim bo'ladi, mol. Pastkanda bizda bo'ladi. Shunaqa paradalar bo'ladi. Birinchi qo'lmiz. Birinchi qo'l to'xlasa. Simental. Simental galishdan keyin yaqinda cho'nib pestralamiz ham kelyapti. Rossiyada. Rossiyada. Ular ham kelyapti. Kelyapti. To'xlasa ular ham 2 mashina kelyapti. 2 mashina. Qiziqqanlarga ularda mana yerda mavodi eshitib turgan bo'lsalaring, keyinchalik plan yoki tanish bilsalaring plan qilib turgan bo'lsa, telefonga telefon qilsalaring, to'xlasa, keyin paytida YouTube'ga chiqmasdan turib, masalan, bozorga chiqmasdan turib sotilaveradimi? YouTube'ga chiqmasdi. Endi chiqdi, endi bir chiqyapti, lekin bozorga chiqmasdan kelsa bo'ladi. Odamlar birinchi qo'l olinsin deganiga shu. Haqiqatda. Lekin haqiqatda mana arzonroq, masalan, mana arzon olaman deganlarga, bemalol telefonlasalaring, bular sotilib ketib qolsa yoki keyingilar ulgurib qolasizlar, to'g'risi doim bo'ladi, telefonlashaverasizlar. Qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 95-lik. 955. 88-26. Telegramda bor. Telegram, WhatsApp ham bor. Bor. Telefon qilsanglar ham, Telegramdan yozsanglar ham javob beraman. Polvon, menga qarab turing. Shunday qilib qo'ying. Mana shu yerda, ha, hammalaringlar. To'g'rilasa, shunaqa zo'ridan deganlarga shu bolalardan telefon qilasiz mana. Shu bola to'g'rilasa o'zi ochib beradi. Chiroyli qilib. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga shungalarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanishib ishlarga esdan chiqmasin. To'g'rilasa foydali yaxshi mollarni sorta bo'ylarida kelib qolganda xabardor bo'lishadi. O'sha oxirida video telefonda bo'lsa ham qo'yapmiz. Shunaqa mollar to'g'rilasa kelishi mumkin. Mana mana shu mollar keladi. To'g'rilasa shular keladi. Rossiyadan prema kelyapti. Telefon qilaverasizlar, nechtacha kelyapti? 56 ta. 56 ta kelyapti. Qo'llari qon bo'ladi? Yo'q, hammasi bo'g'oz. Ikkitasi turib qo'yibdi. Endi ularni mana shu bo'g'oz ham aslida bo'g'oz olib kelamiz. Bo'g'oz, ha? Yoshlaricha bular. Bularniki bitta, ikkita tuqqan. To'g'rilasa foydalanishga ham dehqonlarga sotaverasizlar. Bizga dehqonlarga borsa, anlasa bo'ladi. Ha, maza qilishadiki, odamlar birinchi qo'lmaydi. Ikkinchi videodan ham ko'rsatib qo'ysak, telefonda ozgina xarob ko'rinadi, lekin aniqroq buni ko'ra olasizlar. Cho'nib yostiraman. Bular cho'nib yosta, shaqa boradimi? Shaqa boradi. Lekin o'tgan yil rasaki so'raganlar ko'paydi, xolasa shaqa cho'lash qog'ozlariga mana tavsiya qilib qolamiz, so'raganlarga bemalol telefonlasizlaring, keyin paytda yurib qolsalaring, lekin sovqali kelaverasizlar. Lekin mollar tinoq ekan bular. Mana nima ko'rinyapti? Telefon orqali ko'rinyapti. Endi biz bu videoga tashlab beramiz. Xolasi mana shu orqali mana to'g'ri shu mollarga keladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga rahmat deb qolamiz.